Tog'li Qorabog'. Mintaqada janglar 5-chi kundirki davom etmoqda. Armaniston va Ozarbayjon muzokaralar stoliga qaytmoqchi emas. Har ikki raqib tomon ham bu kabi da'vatlarni rad etishgan. Hozir muzokaralar payti emasligini aytishgan. O'z qo'llari baland kelguncha jang qilishlarini bayon qilishgan. Joriy paytda chetdan faol diplomatik sa'y-harakatlar ko'zga tashlanmaydi. Bu esa janglar hali uzoq davom etishini anglatishi mumkin. Hozirga kelib, har ikki tomondan berilgan talafotlar soni 100 dan oshgan. Ularning orasida tinch aholi vakillari ham bor. Haqiqiy raqamlar bundan ham yuqori bo'lishi mumkin. Ozarbayjon halicha o'z harbiylari orasidagi talafotlarni rasman e'lon qilmagan. Raqib tomonlar bir-birlarining katta talafotlarga uchrashayotganini da'vo qilib kelishadi. Ammo ularning bu iddaolarini mustaqil manbalardan tekshirish va tasdiqlash hali hanuz imkonsiz. Janglar bir vaqtning o'zida tutashuv chizig'ining bir qancha nuqtalarida kechmoqda. Og'ir texnika, zambaraklar, raketa komplekslari va dronlar ishga solinayotganligi aytiladi. Kecha chorshanba kuni BBC Ozarbayjonga yuborish uchun suriyaliklar yollanganiga oid xabarlarni tasdiqlagan. Bungacha G'arbning qator yetakchi nashrlari bu haqda yozishgan. Xabarlarda ular Suriyaning Turkiya nazorati ostidagi hududlaridan yollangani aytilgan. Suriya, Turkiya va Ozarbayjon bu kabi xabarlarni rad etib chiqishgan. Turkiya aksincha Armanistonni Suriyadan kurdlarni yollashda ayblagan. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi esa allaqachon bu kabi xabarlarga o'z munosabatini bildirgan. Qorabog'da o'z tabrichi yollanmalar borligini qoralagan, ularni olib chiqib ketishga chaqirgan. Armaniston va Ozarbayjonda hozir ham harbiy holat amalda. Umummilliy safarbarlik ham davom etmoqda. Rossiya Tog'li Qorabog'dagi raqib tomonlar o'rtasidagi tinchlik muzokaralariga mezbonlik qilish taklifi va tashabbusi bilan chiqqan. Dunyo liderlari ham ularni muzokaralarga chorlashda davom etishmoqda. Ammo ularning samarasi hozircha ko'zga tashlanmaydi.